estrada olamida ko'pchilik xonandalar top darajasiga ko'tarilgandan keyin uni bir me'yorda ushlab qola olishmaydi. Lekin biz bilgan Manzura hali ham o'sha. Ijodida tezkorlikni ham, tanaffusni ham kuzatmaysiz. Qo'shiq xonanda hayotining mazmuniga aylangan. Yaqindagina uning 2019-yil ijodidagi ilk taronasi premyera qilindi. Unga olingan klip haqida ma'lumot berish uchun u studiyamizga tashrif buyurgan. Bora-bora yuragim sensiz bo'lib qoldi. Yona-yona yuragim halovat yo'q qoldi. Sochlarim bor qancha qiynaydi vaqt meni buncha. Sonada yuragim sevaman deb aytgan. Premyeraga hali ko'p bo'lgani yo'q. Lekin qo'shiqni yuklab olganlar soni ko'pchilikni tashkil etmoqda. Qolganini xonandaning o'zidan eshitgan yaxshi. Sog'inadi yuragim kompozitsiyasi, Shahboz musiqasi va so'zi, Badalbayev aranjirovkasi. Sokin qo'shiqlarining mohir ijrochisi. U o'zini boshqa yo'nalishlarda sinab ko'rmaydi. Faqatgina yangi soundlardan foydalanishi mumkin. Bu o'sha qo'shig'im o'zimni Manzura yo'nalishimdagi qo'shiqlarimdan. Вот. O'sha tembr, o'sha ovoz nimagiki men bu yo'nalishga murojaat qildim, chunki ko'pgina muxlislarim menga aytishadi, Manzura opa, o'sha alamlarim san va boshqa yengilaman qo'shiqlarni sog'indik, shu yo'nalishda bir qo'shiq qiling deb. Lekin hozir shu zamon bilan hamnafas bo'lib, men Shahbozga murojaat qildim. Nimagiki Shahboz soundi hozir eng zamonaviy, eng popularniy. O'shanga menga ham qiziq bo'ldi. Ajoyib qo'shiq o'zimga yoqayapti. Вот, o'zim ham ishlash protsessidan maza qildim, chunki bu eng asosiysi qo'shiqni demo versiyasini eshitganimda sevib qolganman bu qo'shiqni. Ko'p kliplar suratga olgan xonandalar vaqti kelib rejissyorga aylanib qolishadi. Lekin Dilmurod Agzamov va Rustam Murodov anchadan beri Manzuraning ishonchli hamkorlari. Shunday bo'lsa ham xonandaning o'zi sahna ortida ishtirok etmoqda. Trekdagi obraz esa Sog'inadi yuragim kompozitsiyasiga mos tanlangan. Dilmurod Agzamovga murojaat qildim. Dilmurod bir ajoyib syujet o'ylab topdilar. Albatta, bu Dilmurod stilidan yiroqroq. Bu konsepsiya nimagiki oldini Dilmurod Agzamov bir ajoyib stili bo'lardi, rapidda olardilar. Hamma kadri hozir bir action qilib, harakatlar ko'payib, epizodlar ko'payib, umuman bir boshqa dunyo bo'yapti. Dilmurod Agzamov o'zlarini bir boshqacha yo'nalishda topdilar va bu yo'nalish menga yoqdi. O'shanga men Dilmurodga murojaat qildim. Manzura voqealar aks ettirilgan kliplarni yaxshi ko'radi, chunki bu qo'shiq mazmunini yana ham ko'proq ochib berishga yordam beradi. Albatta, buning uchun aktyorlarning ijrosi juda muhim. Mani qahramonlarim bu Bekzod Abdumuhitov, Firuza Narmatova, Lazizichka Nozimxonova, juda ham go'zal aktrisa, ham vedushchi. Xudolasi kutildi. Juda ham oz kun, juda ham oz kun. Lazizi, ты трек послушала? Песню послушала? Да. Ха, ищи там. Ну как тебе? Juda ham chiroyli, juda ham yoqimli. Ha. Birga eshitdik. Klipda mana qo'shuvni ham eshitgan bo'lsangiz, albatta muhabbat, albatta sevgi va albatta klipda ham rashk. Rashkni ko'rsatganmiz. Manzuraning ta'kidlashicha, qanday mavzu tanlanishidan qat'iy nazar, undagi xulosa ijobiy bo'lishi kerak. Chunki ekranga olib chiqqandan keyin u klip bo'ladimi, qo'shuv bo'ladimi, ichida ma'naviyat yoki qanaqadir g'oya, qanaqadir yurakdan munosabatlar bo'lmasa, menimcha bu ham klip ham, ham qo'shiq ham, nima desak bo'ladi,
o'xshamagan bo'ladi-da. Umumiy qilib aytganda, musiqiy asardan Manzuraning ko'ngli to'lgan. Uning o'zi ham premyeraga shoshilmoqda, lekin haqiqiy bahoni uning muxlislari berishadi. Biz esa xonandaning ijtimoiy tarmoqdagi shaxsiy akkauntida yaxshi izohlar qoldirilishiga ishonamiz.